Sotuvga W211 Y350 3,5 litr 272 motor degisi rosa do'p opsiyada chiqqani kelib qoldi. O'zi sizga nima mashina ko'rsatsam sotib olasiz. 211 yaxshisini sotuvga topib qo'ydim. Noyob topilmalar kanaliga xush kelibsizlar. Videoni ko'rayotgan aka, mashinamiz rosa do'p opsiyada chiqqan ekan. Nima unaqa domma? Panorama tomlarigacha bor. Diskalarini ham ko'ryapsizmi? Diskalari ham katta yaxshi diskalardan taqilgan. Oporniy diskalari ham katta ekan. Mashinani ustilari umuman yomon bo'lib ketmagan. 2007-yil 177 ming kilometr yurgan. Mashinani texniki hech qanaqa ishi yo'q deyaptilar. Даже egalari 3,5 litrlikni, o'zi zavod 3,5 litr bo'lgan mashina, yana yangi 3,5 litrlik motor taqib, texpasportiga ham raqamsiz, ya'ni BM qildirib qo'yishgan ekan. Hech qanaqa dokumentida muammosi yo'q. Mashinani ichlarini ham ko'rishingiz mumkin. Start stoplarigacha bor. Sidena pametlari ham bor. Sidena elektronniy, Harman Kardon akustika 16 tami kolonkasi bo'ladi. Xullas mashinada yo'q narsani o'zi yo'q. Hadovoyda ham, motorida ham, korobkasida ham umuman yo'q. Panoramalari ham plavniy ochilib, yopilyapti. Motor holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Motor ham hali yangi dedim-ku. Hali motor ham ana ovozi chiqmay ishlab turibdi-da. Mashinani texniki hech qanaqa ishi yo'q deb aytayaptilar. Yo bitta yo ikkita joyda menimcha lak sepilgan joyini men aniqlagandek bo'ldim. Yana bir marta ustingiz bilan kelib tekshirib olsangiz bo'ladi. Mashinamiz Formatic 4 ta balonni ham tortadi. Xullas narxinicha $19,000 dan oshiqroq olib kelib qolishdi. $18,200 ga ko'ndira oldim. Bosib olsanglar bo'ladi. Juda yaxshi mashina. O'zi sizga nima mashina kerak? Noyob topilmalar kanaliga xush kelibsizlar.